Xo'sh, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz. Navbatdagi adresga ham mebellarni olib kelib, tamomlab bo'ldik. Yotoqxona to'plami olib kelganmiz. Samarqand Chandir mahallasiga olib kelganmiz. Endi mebel haqida qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Xo'sh, mebel materialidan boshlasak, российский laminatdan yasalgan, rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Hozirgi holati mana bu shkaf 270, balandligi 217. Kiyim sig'im, ya'ni kiyim sig'im 50 sm. Mana bu размер 50 sm. Balandligi 217, uznasiga 270. Ruchkalari kattasida ishlatilgan. Mana bu ichki holati. Размер lar balandligi, uzunligi, kiyim sig'im размер cheklanmagan, xohlagan размер i. Sabab siz ishlab chiqaruvchidan olgan bo'lasiz. Mana bu ichki holat. Ichki holatini ham o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu размер i uzunroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. Eshiklari 100% vakuumda. O'rta qismida ikkita oyna. Mana bu ichki holati, полка si hamda bitta sipchasi bor variantda. Aytib o'tganimizdek, eshiklari 100% vakuumda. Размер 2 ga bo'lingan, sabab размер i kaltaroq bo'lgan kiyimlar uchun. Xohlovchilar uchun uznasi ham qilib beramiz. Ichki ko'rinish klient xohishi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Eshiklari vakuum. Xo'sh, tremosga keladigan bo'lsak, tremos 150, balandligi 210. Sensorli, buni ham shaklini o'zgartirishingiz bo'ladi. Kimdir mana bu tomonni tortma, narigi tomonni eshikcha qilaman desa ham, uni ham bemalol klient xohishiga qarab o'zgartirsa bo'ladi. Ruchkalari temirdan, aytib o'tganimizdek, mana bu ichki holati, полка lari bor variantda, vakuumli sensor oynalari hamda полка chalar. Xo'sh, rangida tanlov bor, 20 xildan ziyod, ikkita tumba, светильник i, soatlik. Mana bunday holatda. Xo'sh, matras 100 dollar ортопедический matras. Ya'ni mexanizmli. Mana bu tagi qismi. Tagiga hech narsa qo'yilmagan, sabab va buni tagi katta, baribir tashlab yuboradi. Shu maqsadda qo'yilmagan. Mana bu ochilish balandligi. Xo'sh, divan bosh qismida rangida tanlov bor. Aytib o'tganingizdek, matras 100 dollarlik matras. Mexanizmni ham sifatli yaxshisidan ishlatilgan. Xo'sh, bizni adres Jizzax shaharining o'zida, biz bilan bog'lanish uchun pastda nomer qoldiramiz. Bemalol bog'lanib, aloqaga chiqishingiz mumkin. Mebel aytilgan narxda 150 kilometr доставка установка si ichida bo'ladi. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi.